Ana shaqillab qo'ygan, qolgan tomonlama. Yaxshi o'chiravering. Краска, aka, ko'rdingizmi? Yaxshi ekan oldin. Mana shu taraf sel sepilgan. Degan o'zlari ham bo'lgan voqealarni bilanlar aytib beraman. Keling. Bu tomon oq, bu tomon qaymoq suyut ekan, a Nexia. Mana izotni ko'proq qo'shib sepganni evaziga tezroq qurisin deb sarg'aygan. Sarg'aytiribdi. Срочно quritaman degan ekansizda. Sepgan paytingiz. Qayerdan sizniki, aka? Moshinadan keyin chiqadimi? Chiqadi. Rahmonov Vahob aka. O'zizmi yo Yo'q. tanishiz? Qisqasi keyin chiqadi. Chiqadi. Muhimi shu. Qancha yurdi-da? 2dan oshib. 238. Nechi pul so'rayapsiz-da? 1.6 g'irt простой. Ya sizdan Mayli, bir narx aytingchi, o'ziz. 40 million. Aytmaganingiz yaxshi ekan. O'zimdan bo'lgan yaxshi ekan, aka. Siz noto'g'ri yo'lgasiz deydi-ku. Xo'p, aka qarang. 2013 1.6 g'irt простой. Bir tomoni seli sepilgan, bu tomon родной mi хотя бы? Nimandir, nimasi yaxshidir bo'lib turishi kerak-da. Buni shopir tomondan min deysiz, qara deysiz. Mang, qo'lni bering. O'tmadi. Aka, bo'layotgan gaplarni gaplashamiz. Aytilishi sal baland aytib turdingiz, mayli, mol sizniki. To'g'ri kelsa olaman, to'g'ri kelmasa bir-birimizdan xafa bo'lmaymiz. Menga просто bir ikkinchi, uchinchi bo'lib kelsa yaxshi. Man bitta, ikkita joyga ko'rsatib, keyin menga kelsa savdo tez bitib ketadi. Hozir man misol mana aka ham ketdi, jo'natib yubordim o'zim. Bir ikkita, uchta joyga ko'rsatib keling deb. Narxni bilmasa ham qiyin-da. Hozir endi bular bilan savdamiz bitmasligi yuztalik edi. Endi siz bilan bittami yo'q, xudo bilan. Qo'ldan kelgancha harakat qilaman. Sotaman deb kelgansizmi? Dangal guning bir savol beraman, shunga ayting, agar savdo qilib ketaman. Реальный guning 30 dan necha pul o'tib bera olasiz? Mana shuncha o'tib beraman, dangal gapirsangiz, dangal savdo qila olaman. Bu ham bir mard savdosi bo'ladi. Nomard savdo qilmayman, aka. Akmal aka, 30 dan man shuncha o'tib beraman. O'zingiz nima deysiz deng, shuni bitta narx qo'ya olaman. Agar to'g'ri aytsangiz, aka, savdolashmay ham olaman. Kecha savdolashmay ham oldim. Necha pul dedim, bo'layotganini aytdi, barakam, barakam. Hamma hayron. Tanishini mashinani oldim deb qotayib qolishdi. Yo'q, u mashinani o'zi insofli aytdi. Uni insofli aytgandan keyin uni yerga tiqib tashlash niyatim yo'q. Bitta yuringda. Mayli aka. Bersangiz oldim, bermasangiz mani molingiz. O'sha aytganingizda tekis barobar qilib beraman, faqat o'ynab kulib rozi bo'lsangiz olaman. Barakangiz bormi 30 ga? Kam qolmadi aka. Nada ko'tar ko'tar qilgan. Tavakkalga aka, tavakkalga olaman. Bormi barakangiz? O'ynab tushayotgan mashina emas. Bering, bering, baraka bering, aka. Ya hozir 30 ga ham bermaysizmi endi? O'ylamang. Ya aka, endi 30 ga beravering. Ya hozir 30 ga ham bermaysizmi? Ya naq 30 beraman aka. Bormi barakangiz? Bering. Og'am ko'rsin. Ha, qiyin ekan aka. Mang, техпаспорт ingiz. Ya просто sodan bilmadim, yo man chalkashyapman, yo siz chalkashyapsiz. 30 dan pastga bermaysiz, 30 bo'lsa berasiz, ha, 30 dan pastga bermaysiz. Yo'q. Ha, mayli, bering, rozi bo'lib bering desam, yo'q, endi 30 ga bermayman deyapsiz. Biron joyga chiqib kelgansiz yo'q, oldimga o'tib turibsizki. 30 bo'lsa berasizmi deyapman, ha deyapsiz, kamga bermaysizmi? Yo'q deyapsiz. O'shancha aytyapman-da, balkim man chalkashimman.